ko'chada uchraydigan holatlar. Nima yo'lisin desam, brat, uzr. Men senga hozir uzr ko'rsatib qo'yaman. Yo'q, qo'ying, birimiz kayfiyatimizni tushunaylik. Yo'q, yo'q. Tog'lardan kelayotgan suvlarga qo'llaringizdan yurgim keladi. Bu kuchli bola bayqara. Bir kelar. Faol kelar. Sigaretni ol, bratishka. Bilasizlarmi, bizning meditsinamiz bu sigaretga qarshilik edi. Bu birinchi avvalambor sigaret o'pkangizni chiritadi. Shu qo'yotgan esinglar vaqtida to'g'ri kelmaydi bizanikiga. Chunki birinchi avvalambor o'zingizni, keyin o'pkangizni, yoningizdagi atrofingizlarni hammasini zaharlangizlar. Shunday bo'ladi. Tushunmadim, bolalar tinchlikmi? Shunaqa gaplar sal. Bittasi senga qichib qilsa, meni oldimda mazasini qochirib tashlayman. Yaxshi qilsa, nechi bo'ldi? Soatmi o'kela? Sendan so'rayapti, qizdan so'rayapti. Jonim, bir minutga borib turing, endi hozir har xil boraman. Qayta to'xtading? Ha? Qaysi birini to'xtatyapti? Ke, mayitni ko'rasanmi? Ha?